Qadim zamon yuz berib bir xatomiz. Arshdan ketgan momo Havo hamda odam atomiz. Bizlar turgan shu zaminni ular makon etganlar. Ov qilganlar, yer chopganlar, ekin tikin ekkanlar. Tong otmasdan odam ato shoshib ovga ketardi. Momo esa chaylasida otamizni kutardi. Faqatgina o'zin sizlab, boshqalarni sensirab yashar edi quv shayton ham shu atrofda tentirab. Garchi uning qavmi yo'qdir, yo'qdir amma xolasi, bor edi bir arzandasi, yolg'izgina bolasi. Odam ato tongda yana yumushiga yo'l oldi. Omad tilab momo Havo chaylada yolg'iz qoldi. O'ltirdi, hech kimsa yo'q na o'ngi na so'lida. Paydo bo'ldi shayton birdan bolachasi qo'lida. Salom berdi quyuq quyuq. Ta'zim qildi jilpanglab va oxir maqsadini bayon etdi qilpanglab. Sadag'angiz ketay momo, siz chiroysiz olamga. Bir soatlik ishim chiqdi, qarab turing bolamga. Momo Havo hayotida bo'lmagan hech bunday hol. O'ylay o'ylay javob qildi. Mayliga, qoldira qol. Odam ato qaytdi bir vaqt ko'nglini xushlagancha, kattakon bir toshbaqaning bo'ynidan ushlagancha. Qarasaki turar shayton, bor shox yu tuyog'i. Qanday holga tushdi sho'rlik, tushunarli buyog'i. Osmon qolib zaminda ham yo'liqdi shul baloga. Tilidagi bor zahrini sochdi momo Havoga. Bu o'sha-ku fitna bilan arshda bizni xor qilgan. Bu o'sha-ku ikkimizni toshbaqaga zor qilgan. Odam ato shaytonchani la'nat bilan bo'ktirdi. Oyoq qo'lin bog'lab, so'ngra cho'ng dengizga cho'ktirdi. Chidash berdi momo Havo uning barcha doviga. Tongda turib odam ato ketdi yana oviga. Yosh quyoshning o'tli ko'zi yosh zaminga boqqan chog', gullar yal-yal yashnagan payt, ya'ni peshin oqqan chog', liboslari taram-taram, guldan chambar boshida, paydo bo'ldi shayton yana momo Havo qoshida. Bir qo'lida bolasi bor, bir qo'lida qog'ozi. Shayton endi she'r o'qirdi g'oyat shirin ovozi. Go'zallarning go'zali momo Havo, asallarning asali momo Havo, barchamizga mehribon momo Havo, hammamizga jonajon momo Havo, kazolardan kazosiz momo Havo, hokazo hokazo momo Havo. She'r o'qirdi shayton jo'shib, goh beliga qo'l tirab. Qushlar to'xtab boqar edi osmonlardan mo'ltirab. Shayton oxir tin oldi-yu, dedi momo Havoga. Dengizlardan dur keltirdim, boqing men benavoga. Tezda qaytib keladirman, ishim bitgan aytarli. Siz bolamga qarab turing, yarim soat yetarli. Shayton shu zum g'oyib bo'ldi. Lapin burib tanqayib momo Havo qolaberdi o'ltirgancha anqayib. Bepul.net. Xayoliga keltirmasdan na hiyla na tuzoqni, odam ato ovdan qaytdi yetaklab bir buzoqni. Boqsa ahvoli yana o'sha. Yana g'alva boshlandi. Momo Havo ko'p o'ksindi. Ko'zlari ham yoshlandi. Odam ato shahd qildi-yu gulxan yoqdi maydonda. Bunaqasini hali hech kim ko'rmagandi jahonda. Iblislarga o'lim dedi, Tangriga xo'p yolbordi. Shaytonchani tiriklayin o'tda yoqib yubordi. Ana endi qutuldik deb tinchlandilar, ko'ngil to'q. Shayton hargiz qadam bosmas. Shaytonchasi endi yo'q. Hali sahar qushchalari uyg'onmasdan pitirlab, birdan chayla qamishlari qoldi shitir-shitirlab. Odam ato sekin boqdi shubha yonib qonida. Vodayg'o, shayton vachcha turar chayla yonida. Bu jahoniy o'yin endi cho'qqisiga yetgandi. Tong otmasdan bolasini shayton tashlab ketgandi. Odam ato tund va xomush chiqib ketdi tog' tomon. Cho'kich bilan xarsanglarni maydaladi bearmon. Yolg'iz o'zi bilar edi nedir murod maqsadi. Nihoyat u ma'dan topib, mo'jaz qozon yasadi. O'rmonlardan yong'oq terdi, ezdi, yanchdi, yog' qildi. Yerni o'yib o'choq qildi, o'tinni ham tog' qildi. Bu safar u na cho'ktirdi, na kulini sovurdi. Shaytonchani to'g'rab, to'g'rab qozonida qovurdi. Endi qaytib kelmasin deb qirg'ab, so'kib beayov nonushtagi shayton go'shtini paqqos tushirdi ikkov. Quyosh hali yiroqlarda ko'z uqalab turgan on kelib chayla qarshisiga so'z boshlab qoldi shayton. Qovurdog'ing hazm bo'lg'ay. Men hammasini bilgandim. Shaytonchamni yeb bitirding, shuni orzu qilgandim. O'yladingki u yo'q bo'lsa men chorasiz qolgayman. Men-chi, uning kulidan ham shayton yasay olgayman. Alloh mendan yuz o'girdi. Na osmon, na yermasman. Bilgil inson, bilgil odam, senga salom bermasman. Yo'ldan urdim seni mudom, azob berdim joningga. Men g'alaba qildim oxir, kirdim endi qoningga. Koinotga sukut cho'kdi. Parpiradi yulduzlar. Shundan buyon o'tdi qancha yillar, kecha kunduzlar. Ko'rdik qancha shaytonlikni. Qancha shayton insonni chiqarolmay ovoramiz qonimizdan shaytonni. Bepul.